Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, YouTube'imiz kuzatuvchilari. Bugungi mavzuyimiz Piterdan va Bodadan beton va toshga teshik ochadigan stanoklarimizni ko'rib chiqamiz, akalar. Xo'p. Akalar, bu beton devor teshadi, pol teshadi va temir beton plitalar teshadi, akalar. Xo'p. Deylik, Piter haqida gaplashadigan bo'lsak, akalar, mana bu ikkalasi bitta narsa bo'ladi. Xo'p. Piter 4,5 kilovat motori 280 mm ochar ekan, akalar, 6000 оборот ekan. Mis обмотка li 6 oy garantiyasi bilan qilib beramiz, akalar, buni biz. Va akalar, Boda firmamizga tegishli ana shunday apparatimiz ham bor. Bu kichkinaroq varianti. 3 kilovatli 230 mm ochar ekan, 750 ming оборот ekan, akalar. Akalar, narxlari qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Manzilimiz Qo'qon, Yangi bozor. Bioti 17 do'kon bo'ladi. Asosiy qatordan, akalar. Do'konimiz. Bizani Bioti do'konimizda barakali hafta aksiyasi 1 dekabrdan 31 dekabrgacha 30 gacha, 40 gacha, 20 gacha chegirma qilib beramiz, akalar. Shoshilib qolasizlar, akalar. Bizda sovg'ali aksiyalarimiz ham mavjud. Murojaat uchun pastdagi nomerlarga aloqa qilaverasizlar.